Agrar tarmoqda fermerlik harakatini qo'llab-quvvatlash bilan birga paxta va g'alla yetishtirishni klaster shakliga bosqichma-bosqich o'tkazish bo'yicha izlanishlarimizni davom ettiramiz. Meva-sabzavot, shorichilik, chorvachilik, ipakchilik kabi boshqa tarmoqlarda ham bugungi kun talabiga javob beradigan klasterlarni tashkil etish ishlarini amalga oshiramiz. Shavkat Mirziyoyev, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti. Keyingi yillarda davlatimiz rahbarining tashabbusi va uzoqni ko'zlab amalga oshirayotgan oqilona siyosati tufayli qishloq xo'jaligi sohasi ham tubdan yangilanmoqda. Dunyo amaliyotida sinovdan o'tgan, erkin bozor tamoyillariga mos bo'lgan, manfaatdorlik va samaradorlikni oshirib, qo'shimcha qiymat yaratadigan yangicha boshqaruv tizimi hamda ish uslublari joriy etilyapti. Bunga mahsulot yetishtirishdan eksportgacha bo'lgan yaxlit tizimni qamrab olgan va har tomonlama afzalligini namoyon etgan klasterlar, kooperatsiyalar va agrologistika majmualari da yaqqol guvoh bo'lib turibmiz. Bugungi kunda respublikamizda 91 ta paxta to'qimachilik klasterlari shakllantirilgan bo'lib, o'tgan yili yetishtirilgan paxtaning 73% ularning ulushiga to'g'ri keldi. 2020 yil hosili uchun ushbu klasterlarga 886 020 gektar, kooperatsiyalarga esa 147 609 gektar yer maydoni biriktirib berilgan. Bundan tashqari, hozirda respublika bo'yicha jami 1 263 000 gektarda boshoqli don ekinlari parvarishlanyapti. 82 ta tumanda 102 ta g'allachilik yo'nalishidagi klasterlarga 3438 ta fermer xo'jaliklar futures shartnoma asosida biriktirib berilgan. E'tiborlisi, klaster va kooperatsiyalar dehqon sohibkorlarga ham, fermerlarga ham, eksportyorlarga ham birdek foyda keltiryapti. Biroq bugungi sinovli damlar rizq ro'zimiz bunyodkorlari bo'lmuş qishloq xo'jaligi xodimlari, xususan klasterlar zimmasiga yanada mas'uliyat yuklamoqda. Bir kuni yilni boqadigan bahorning har bir daqiqasidan unumli foydalanish talabi tobora dolzarb ahamiyat kasb etmoqda. Shu bois 34 milliondan ziyod xalqimizning ishonchini oqlash uchun agroklasterlar ham marrani katta olishgan. Ulkan reja va yangi tashabbuslar bilan chiqishmoqda. Mana butun dunyoda yuzaga kelgan shunday og'ir vaziyatda oziq-ovqat masalalari muammolari paydo bo'lishi hech kimga sir emas. Shundan kelib chiqqan holda biz klasterlar, fermerlar, barcha dehqonlar, butun xalqimizga murojaat qilmoqchimiz. Bu yil g'alla hosilini 20 sentnerga oshirib, mana shu 20 sentner oshgan g'alla hosilini, ya'ni g'allani ixtiyoriy ravishda xayriya yordamida xalqimiz xirmoniga topshirmoqchimiz. Bu bizning mamlakatimizda oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlashga qo'shgan hissamiz, kerak bo'lsa burchimiz bo'ladi. Yurtimizga, elimizga, prezidentimizga bugun yelkadosh bo'lmasa qachon bo'lamiz? Bu sinovli kunlarda yelkadosh bo'lishimiz kerak hammamiz. Chunki davlatimiz rahbari bizga barcha sharoitlarni yaratib berib qo'yibdilar mana. Pulimiz bor, o'g'itlarimiz bor, mana asosiy yerimiz bor. Eng asosiysi mehnat qilayotgan vatanparvar dehqonlarimiz, fermerlarimiz bor ekan, oldimizga qo'ygan bu vazifalarni albatta bajaramiz. Bugun mamlakatimizda qishloq xo'jaligi uchun eng dolzarb ishlar ketyapti. Bizning xalqimiz dala ishlarini jadallik bilan olib boryapti. Masalan, viloyatimiz chigit ekishdi, sezyapsiz. G'allalarni ishlovlari berilyapti. Koronavirus qanday darajada bo'lishidan qat'iy nazar, bugun ekmasak ertaga ahvolimiz ancha nochor bo'ladi. Chunki biz shuni qilmaydigan bo'lsak, kechiktirgan bo'lsak, ertaga nima bo'ladi bu? Uni kechiktirib bo'lgandan keyin hamma narsa kech bo'ladi. Klasterlar juda katta majburiyat oldi. Fermerlar bilan birgalikda o'sha g'alla maydonlaridan 20 sentrdan qo'shimcha hosil olish, paxta maydonlaridan qo'shimcha 10 sentrdan olish. Albatta buni erishsa bo'ladigan narsa. Masalan, mana shu dala bugun klasterning dalasi. Mana ko'ryapsiz, zamonaviy texnikada ekyapti. Agrotexnik talablar to'liq bajarilsa, 10 sentr qo'shib olish degan masala umuman cho'tamas u. Bugun oziq-ovqat xavfsizligini yumshatish bo'yicha hamma choralar ko'rilyapti mamlakatda. Agar bugun muhtaram yurtboshimizni olib borayotgan siyosatiga biz hammamiz kamarbasta bo'lib, birdan bir jon bo'lib, klasterlar bilan birga ishlaydigan bo'lsak, men o'ylayman, juda katta natija bo'ladi. Mana shu murakkab, sinovli kunlarda yurtimiz tinchligi, xalqimizni sog'-salomat bo'lishi, iqtisodiyotimizni talofatsiz faoliyat ko'rsatish va rivojlanishga qaratib qabul qilingan juda ko'p qarorlar, ko'p qilinayotgan sa'y-harakatlar uchun muhtaram prezidentimizga klaster jamoalari, qishloq xo'jalik xodimlari nomidan o'zimizning samimiy minnatdorchilik bildiramiz. Ishonch bilan aytamanki, bu sinov kunlarini sog'-salomatlik deb o'tkazamiz, hosillarni yig'ishtirib olib, bu baloni daf qilamiz. O'tgan yilga nisbatan biz g'allada
Тахминан 30-35 центнер көпірақ қосылы олышыны мөжелістіргеміз. Шолы да 15-20 центнер. 10 центнер пақтаны ошырышыны өзімізге мақсат қылып қойгеміз. Ман хамма кластер азоларын, қышлоқ көжелік мейнатшыларыны, қышлоқ көжелікі жамуаларыны, хаммасыны худды мана шындай мараны баланды олып, иқтисодиятымызды рывожланышы олып келішке ишончымыз комил. Бұл үшін бізді хамма шароитлар мавжуд. Біз қышлоқ көжелік ходымлары кластер азолары өзімізді мамлекетімізді азық-ауқат қауіпсіздігі үшін масул екенімізді шүкір хис қылған алда муафақатлар ершеміз. Бүгінгі мұраккап сынау дәуірде президентімізді йонларға тұрып, алдымызға қойған үлкен вазифаларды адо етішке мамлекетімізге, халқымызға, президентімізге вада беремін. Пандемия дәуірде hayot to'xtagani yo'q va oldinga qarab borishimiz kerak bo'ladi. O'tgan yili faqat Narpa rayonida 2 million dollar bizlar eksport qilgandik. Bu yil 7 millionga chiqarishdi mo'ljallaganmizlar. Paxtani bu yilga bizlar 10 sentnerga, g'allani esa 20 sentnerga oshirish mo'ljallaganmizlar. Mamlakatimizning oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash xalqimiz dasturxonini farovon qilishda. Bugun dunyo ahlini larzaga solayotgan pandemiya yengib o'tishda bor kuchimiz bilan imkoniyatlarimizni safarbar etib, barcha islohotlarni amalga oshirish, qishloq xo'jaligini ekinlardan mo'l va sifatli hosil yetishtirishga, zakorona mehnat qilishga chaqiraman. Bugungi kunda dunyo mamlakatlari qatorida respublikamizda ham koronavirus tarqalishi iqtisodiyotning barcha sohalariga o'z salbiy ta'sirini ko'rsatmoqda. Mana shu sinovli kunlarda kredit to'lov muddatlarini uzaytirish, soliqlardan imtiyozlar berish kabi g'amxo'rligi uchun barcha tadbirkorlar nomidan prezidentimizga katta minnatdorchilik bildiramiz. Bu g'amxo'rlikka javoban bizning klaster qoshidagi to'qimachilik kombinatimizning to'quv, bo'yoq, tikuv fabrikalarini 1 iyulga ishga tushirib, tayyor mahsulotga chiqib, mingdan ortiq qo'shimcha ishchi o'rinlar yaratishga va'da beramiz. 2020 yildan boshlab paxta xomashyosini xarid narxlarini belgilash amaliyotidan voz kechilishi, fermer va klasterlar yetishtirgan mahsulotlari o'zlari egalik qilishi, fermerlarimiz va dehqonlarimizning asriy 100 yillik orzusi desak, bu ham haqiqatdir. Buni to'g'ri tushunadigan va yurakdan chuqur his qiladigan biz fermer xo'jaliklari, klasterlar va kooperatsiyalar 2020 yil paxta hosilidan uchun belgilangan rejalarimizga qo'shimcha tarzda har gektardan 10 sentnerdan qo'shimcha paxta hosili yaratishga ahd qilamiz. Biz barcha fermerlar, klasterchilar va kooperatsiyachilar muhtaram prezidentimiz atrofida birlashib, vatanimiz ravnaqi, xalqimiz farovonligi yo'lida oldimizdagi vazifalarni vijdonan va aqlona amalga oshirishga chaqiraman. Paxtadan gektariga qo'shimcha 10 sentner, g'alladan esa 20 sentnerdan hosil olishga ahd qilib, yuksak marralarni ko'zlagan agroklasterlar nafaqat paxta va g'allachilikda, balki meva sabzavotchilik, sholichilik tarmoqlarida ham hosildorlikni keskin oshirish, ichki va tashqi bozorni sifatli noz-ne'matlar bilan ta'minlashni ham maqsad qilishgan. Jumladan, joriy yilda o'tgan yilga nisbatan meva sabzavot, poliz, uzum va kartoshka mahsulotlarini 30%ga oshirish ko'zda tutilyapti. Ya'ni 12.9 million tonna sabzavot, 2.5 million tonna poliz, 3.8 million tonna kartoshka, 5.7 million tonna uzum, jami hisobda 24.9 million tonna noz-ne'mat yetishtirish prognoz ko'rsatkichlari belgilab olingan. Bugun jahonda og'ir va murakkab vaziyat yuzaga kelgan, dunyo afkor ommasining oziq-ovqat taqchilligidan xavotirosh borayotgan bir paytda yurtimizda tashkil etilgan yuqori hosildorlikka erishishning zamonaviy usuli bo'lgan klasterlar joriy mavsumda ham o'z imkoniyatlarini namoyon etib, xalqimizni ishonchini oqlashi shubhasiz. Zero, xalq rizq nasibasini undirish va oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash har bir klaster, dehqon va fermerlarning sharafli burchi, vatanparvarlik vazifasidir.